Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomizda Androidda YouTube'da qanday stream qilishni o'rgatamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan mana bu Mobizen Live. Buni biz Play Marketdan yuklab olsak bo'ladi. Mana Mobizen Live Play Marketda bor. Android telefonlarda bunga hamma kiradida, kanalni kirgizgandan keyin o'zi kirganingizdan kanal kirgizish chiqadi. Kirgizasiz, shunaqa narsa chiqadi. Keyin bu настройка sidan face kamera, mikrofon, hamma narsani to'g'rilasa bo'ladi. Keyin live'ni bossangiz, mana preparing your live stream, sizni streamingiz to'g'rilanyapti. Screen live bilan mana bu yerda biolarni yozsangiz bo'ladi. Keyin startni bossangiz, shunday efiringiz boshlanadi. YouTube'da ham qo'yiladi bu. Bu birinchi yo'li. Ikkinchi yo'li. Hozir, loading bo'ldi. Mana ikkinchi yo'li Turnip. Bu Turnipda, lekin Play Marketda topilmaydi. Turnipni Google'da topsanglar bo'ladi. Turnip скачать yozsanglar, Turnip chiqadi. Uptodown'dan yoki mana bu Turnip o'zidan, Google'da o'zidan сразу скачать qilsanglar bo'ladi. Turnipda qanday stream qilamiz deganlar uchun shunday kirganinglarda unda kanalinglar kirgiziladi. Keyin mana stream nowga o'tasizlar. Setup stream qilinadi. Mana bu PUBG Mobile корейский qo'yilmaydi. Agar globalda stream qilmoqchi bo'lsanglar, pastida more degan tugma bor. More degan tugma bor. O'shani pastga tushiraverasizlar. Mana bu yerda keyin PUBG degan joy turadi o'zi mana. O'shani bosasizlar. Bular uncha kerak emas narsa, mana bunaqa umuman qiziq emas. Bosasizlar. Keyin mana bu yerga stream title'ni yozasizlar. Masalan, mana 35 ta like, 100 lobby. Keyin bunisiga ham yozasizlar. Bugun streamdan RP tarqatamiz bu yerga. Keyin o'shani thumbnailni previewsini qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu yerga. Keyin next qilasizlar. Mana bu sifatini yaxshi qiladi. Keyin bu noncha yoki short stream bo'lsa, o'shanga qanday YouTube bo'lsanglar, kanalga qo'shilgan bo'lsa, mana shu yerda chiqadi kanalinglar. Next stream qilasizlarda, shunday bosiladi. Mana bu yerda mikrofon, kamera, hammasi bor. Bu yerga, mana bu pastiga yozsanglar bo'ladi. Instagram, Facebook, hammasini yozsanglar bo'ladi. Shu bugungi videomiz tugadi. Yoqgan bo'lsa, bitta like, obuna bosib qo'yasizlar.